Assalomu alaykum, efirda poytaxt informatsion dasturi. Bugun xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining 64-chi sessiyasi bo'lib o'tdi. Xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining navbatdagi 64-chi sessiyasida dastlab fuqarolik holati dalolatnomalarini yozish organlarining tashkiliy huquqiy ta'minoti, moddiy texnika bazasini mustahkamlash, jumladan fuqarolarga malakali xizmat ko'rsatish uchun zarur shart-sharoitlar yaratilganlik holatini Toshkent shahrida o'rganish va muhokama qilishga oid masala ko'rib chiqildi. Toshkent shahrida hozirgi kunda 17 FHDO organlari mavjud bo'lib, shundan 12 tasi FHDO bo'limi to'rttasi nikoh uyi mavjud. Holat haqida bir to'xtalib o'tsam, demak, Olmazor, Chilonzor, Yakkasaroy hamda 2-chi sonli Shodli nikoh uyi binolari 2021 yilda kapital ta'mirdan o'tkazilgan. Bektemir, Yashnobod, Yangi hayot tuman bo'limlari yangi foydalanishga topshirilgan davlat xizmatlari markazlari binolariga ko'chirilgan. Hozirgi kunda bizda bitta 1-chi sonli nikoh uyimiz, Yakkasaroydagi nikoh uyimiz ta'mirga muhtoj. Shuni hozir 2023 yilga biz rejalashtiryapmiz ta'mirdan o'tkazishga. Shundan so'ng sessiya kun tartibiga kiritilgan yana bir masala. Toshkent shahar elektr tarmoqlari korxonasi tomonidan 2021 yil davomida amalga oshirilgan ishlar hamda 2022 yildagi rejalar to'g'risida so'z bordi. Mavzu yuzasidan qator takliflar ham bildirildi. Toshkent shahrida jami iste'molchilar 711746 dan tashkil qiladi. Shundan 679548 tasi aholi iste'molchilari. 32200 ulgurchi iste'molchini tashkil qiladi. 2021 yilda korxonamiz tarafidan jami 811.6 km elektr tarmoqlar rekonstruksiya va yangilari qurildi. 174 ta transformator podstantsiyalar modernizatsiya qilindi va qurilishda yangi transformator qutilari o'rnatildi. Xolinalari 2663 km tashkil qiladi. Masalan, fuqaro yetarli elektr energiya olmasa, eli oshib ketsa 220 dan uyida nimadir kuysa, ularning javobgarligi yo'q. Shu bo'yicha kengash nomidan taklif tayyorlasa, o'zgartirish kiritsa. Endi boshqa mutasaddi hozir organlarni jalb qilib turib, bir qarorga kelamiz. Umumiy hisobda aytganda, sessiya kun tartibidan poytaxt ijtimoiy-iqtisodiy siyosiy hayotining qator yo'nalishlarini o'z ichiga qamrab olgan 10 dan ortiq masalalar muhokama etildi. Qolaversa, sohalar kesimida o'z yechimini kutayotgan ayrim muammolarni bartaraf etish choralari ham e'tibor markazida bo'ldi. Asosiy maqsad esa aniq: aholi uchun har jihatdan qulay yashash sharoitlarini yaratish va ularning og'irini yengil qilish. 45-Qoratosh okrugi Konstitutsiyaga o'zgartirishlar kiritish bo'yicha takliflarni shakllantirish va tashkiliy tadbirlarni amalga oshirish yuzasidan Konstitutsiyaviy komissiyaning konstitutsiyaviy islohotlarning borishi yuzasidan brifingi bo'lib o'tdi. Brifingda konstitutsiyaviy komissiya tarkibida tuzilgan maxsus ishchi guruhlar, ularning vazifalari va hozirgacha kelib tushgan takliflar haqida ma'lumot berildi. Ma'lum qilinishicha, jamoatchilikning taklif va tashabbuslarini qabul qiluvchi maxsus zamonaviy vositalar ishga tushirilgan. Bunga qadar takliflar taklif elektron manzil belgisi mening-konstitutsiyam.uz yoki taklif elektron manzil belgisi 2022.uz elektron pochtalari orqali ham qabul qilingan. Xalqimiz, keng jamoatchilikni amaldagi konstitutsiyamizning barcha bo'limini o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish bo'yicha takliflar yo'llashgan. Ularning aksariyati bosh qomusimizning 2-chi, 3-chi va 5-chi bo'limlariga tegishli bo'lib kelmoqda hozirga qadar ma'lumotlarga ko'ra. Kelib tushgan dastlabki takliflarning hududlar kesimidagi tahlili shuni ko'rsatdiki, hozirga qadar konstitutsiyaviy komissiyaga takliflarni yo'llash borasida Toshkent shahri, Namangan viloyati, Farg'ona viloyati, Samarqand va Xorazm viloyatlaridagi fuqarolarimiz boshqa hududlarga nisbatan faol bo'lganliklarini ko'rishimiz mumkin. Takliflarning sohalar kesimida tahlili shuni ko'rsatmoqdaki, xalqimizga sifatli va malakali tibbiy xizmatni tashkil etish, ta'limni rivojlantirish, ijtimoiy himoyani kuchaytirish, ekologiyaga ustuvor ahamiyat qaratish, xususiy mulk himoyasini muhofaza qilish, korrupsiyaga qarshi kurashish kabi masalalarni konstitutsiyaviy kafolatlarini kuchaytirishga oid takliflar kelib tushgan. Bundan tashqari fuqarolardan kelib tushadigan takliflarni qabul qilish bo'yicha murojaatlarning barcha shakllarini inobatga olinishiga erishilgan. Kelib tushgan takliflar konstitutsiyaviy komissiya huzuridagi yig'ma axborot tahlil guruhi, komissiya a'zolari, olimlar, mutaxassislar ishtirokida ko'rib chiqilmoqda hamda tegishli xulosalar bilan komissiyaning navbatdagi yig'ilishida muhokamaga kiritiladi.
Briefing yakunida keng jamoatchilikni konstitutsiyaviy komissiyaga taklif yuborishda faol bo'lishga chaqirildi. Briefingdan so'ng jurnalistlar Oliy Majlis Qonunchilik palatasi binosidagi matbuot markazi faoliyati bilan tanishtirildi. Elektron pochtalar orqali kelib tushgan takliflarni maxsus o'sha jadvallarga solib, umumlashtirib chiqishadi. Bundan tashqari saytimizga kelib tushayotgan takliflarimiz va Telegram botga kelib tushgan takliflarimiz mana shu yerda biz xodimlarimiz tomonidan umumlashtirib kelinadi. Saytimiz juda ham sodda ko'rinishda yaratilgan. Bu yerda har bir fuqaro kirib, ro'yxatdan o'tishlari mumkin. Ro'yxatdan o'tish ikki xil shaklda bo'ladi. Ya'ni One ID tizimi orqali va telefon raqam orqali ham ro'yxatdan o'tish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Konstitutsiyaga takliflarni kiritishga bo'limlar, yo'nalishlar berilgan, ya'ni bu madaniyat va sport, fan ta'lim yo'nalishlari bo'yicha o'zlarining takliflarini kiritish kerak bo'ladi. Hamma kirib o'sha fuqarolar tomonidan kelib tushgan takliflarni ko'rishlari mumkin. Ko'rishlar soni, shuningdek taklifga qo'shimchalar ham qoldirish imkoniyatiga ega bo'ladi. Platforma orqali har bir fuqaro takliflar holatini kuzatib borishlari mumkin. Takliflar miqdori va tahliliga oid ma'lumotlar esa keng jamoatchilikka taqdim qilib boriladi. Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, don mahsulotlari korxonalarida transformatsiya jarayonlarining natijadorligini oshirish chora-tadbirlari mavzusida matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Hozir ana shu haqda. Anjumanda aytilishicha 1-iyundan boshlab g'allani davlat tomonidan sotib olish va sotishda bozor narxlariga o'tiladi. Ya'ni davlat resurslariga qabul qilingan bug'doy uchun dastlabki bosqichda bug'doy yetishtiruvchi xo'jaliklarga mahsulotning har bir tonnasi uchun o'rtacha 3 million so'mdan to'lab beriladi. Va iyul, avgust oylarida shakllangan birjadagi bug'doy narxlaridan kelib chiqib, ushbu bug'doy uchun sentyabr oyida qayta hisob-kitob amalga oshiriladi. Bugungi holatga kutilayotgan hosil miqdori 8 million tonnaga yaqin bo'lishi rejalashtirilmoqda. G'alla narxlarini erkinlashtirish yuzasidan oxirgi 5 yilda ko'plab ishlar amalga oshirildi. Narxni biz erkin qo'yishimiz natijasida ikkita yo'nalish bo'yicha, demak, hozirgi kunda bozor mexanizmlari yaxshi rivojlanib bormoqda. Bular birinchisi fermerlarning manfaatdorligi o'z-o'zidan oshib boryapti. Ikkinchi yo'nalishda bu avvallari o'sha 42 ta 43 ta don korxonalari bilan ishlangan bo'lsa, bevosita hozirgi kunda sohada mana oxirgi 3 yil davomida 160 tadan ortiq bug'doyni qayta ishlash bo'yicha xususiy sektor vakillari kirib keldi. Ichki bozorda oziq-ovqat xavfsizligi va narxlar barqarorligini ta'minlash maqsadida 2020 yil 16 apreldan un mahsulotini birja savdolarisiz to'g'ridan-to'g'ri shartnomalar asosida yetkazib berish bo'yicha vaqtinchalik tartib o'rnatilgan edi. Ammo bu tartib quyidagi bir qancha omillar sabab kutilgan natijani bermagan. Ya'ni ichki bozorni arzon un va non bilan ta'minlash maqsadida bug'doy xarid narxlarini davlat tomonidan belgilash bozor tamoyillariga mos emas va bu bug'doy yetishtiruvchi xo'jaliklarning bug'doy yetishtirishdan zarar ko'rishlariga olib keldi. Endilikda ana shu kabi holatlarni bartaraf etish maqsadida tizimda bosqichma-bosqich ishlar amalga oshirilmoqda. Don bozorida olib borilayotgan islohotlarning asosiy maqsadi bu fermer xo'jaliklarimizning erkinligini ta'minlashga qaratilgan. Shu bugungacha fermerlarimiz o'zlari yetishtirgan mahsulotni belgilangan narxda sotib kelgan. Bu nimaga olib keldi? Bu xo'jaliklarning o'z faoliyatidan yetarli darajada foyda olmasligiga, ayrim holatlarda zarar bilan shoshib olib keldi. Shuning uchun 2022 yil hosilidan boshlab yetishtirilgan donni birja savdolarida, birja narx erkin bozor narxida sotish tartibi joriy etildi. Ushbu jarayonni tartibga solish, bozordagi o'zaro tushunmovchiliklar kelib chiqishini oldini olish maqsadida 2 550 000 tonna O'zdan mahsulot tizimidagi korxonalarga qabul qilinishi belgilandi. Ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz, joriy yilning iyul, avgust va sentyabr oylarida g'alla yetishtiruvchilar tomonidan birjada sotiladigan 500 ming tonna bug'doy va davlat resurslariga xarid qilingan bug'doy birja savdolarida mulkchilik shaklidan qat'iy nazar xarid qilingan bug'doyning 75%dan kam bo'lmagan miqdordagi un mahsulotini sotish majburiyatini olgan barcha un ishlab chiqaruvchi korxonalarga sotiladi. O'zbekiston energetikasini eng yaxshi xalqaro tajriba asosida rivojlantirish, energetika sohasi bozor munosabatlari sharoitida ishlashga o'tishini ta'minlash borasida muhim o'zgarishlar kutilmoqda. Mavzuni Muzaffar Isomiddinov davom ettiradi.
Bugungi kunda energetika sohasi har qanday mamlakat taraqqiyotining eng muhim bo'g'inidir. Iqtisodiyotni rivojlantirish, aholining qulay hayot kechirishi, ta'lim, tibbiy xizmat, ijtimoiy ta'minot, kommunal xo'jalikning mo'tadil faoliyati uchun imkoniyatlar aynan shu sohada yaratiladi. 2030-yilga borib mamlakatimizda bugungidan ko'ra 2 barobar ko'proq elektr energiyasini ishlab chiqarish zarur. Shu tarzdagina iqtisodiyot va aholi ehtiyojlarini qanoatlantirish, boshqacha aytganda mamlakat energiya xavfsizligini ta'minlash mumkin. Ammo sohani bozor iqtisodiyoti yo'lga o'tkazish may turib yuqorida keltirilgan maqsadlarga erishish mushkul masala. Xabaringiz bor, hozirda yurtimizda energetika sohasida islohot bosqichlari davom etmoqda. Ishlab chiqarish quvvatlarini modernizatsiya qilish va kengaytirish ishlari tizimli ravishda olib borilmoqda. Bundan ko'zlangan maqsad esa sanoatni bozor munosabatlariga o'tkazish, respublikamizda iste'molchilarning energiya resurslariga o'sib borayotgan talabini ta'minlashdan iborat. Bu sektorga ko'p investitsiya kiritish kerak. Nima uchun ko'p investitsiya kerak? Chunki kelajakda hozirgi kundagi mavjud qisqargan bo'lsa ham mavjud bo'layotgan energiya defitsitini yo'q qilish, ya'ni elektr energetikasida va bizning mamlakatimizni iqtisodiyotini keyingi 20-30 yilda yalpi ichki mahsulotni 5-6 foizdan emas, 10-12 foizdan yiliga o'sishini ta'minlashimiz kerak. Bunda o'sish uchun eng bazaviy bo'lgan tarmoq energetika tarmog'i rivojlanish kerak, chunki tayyor bo'lish kerak. Energetika sohasida bozor munosabatlariga o'tish yo'lida muvaffaqiyatli odimlardan biri davlat xususiy sheriklik asosida energiya ishlab chiqarish loyihalarini amalga oshirishdir. Tahlillarga ko'ra, energiya resurslari bo'yicha qo'shimcha quvvatlarni yaratish uchun kamida 25 milliard AQSh dollari zarur. Lekin O'zbek neft-gaz aksiyadorlik jamiyati va issiqlik elektr stantsiyalari aksiyadorlik jamiyatining amaldagi moliyaviy holati bu qiymatdagi loyihalarni amalga oshirishga imkon bermaydi. Mazkur korxonalar tomonidan kredit mablag'larining jalb etilishi o'z navbatida respublikaning tashqi qarzi hajmining oshishiga olib keladi. Shundan kelib chiqib, sohaga xususiy investitsiyalarni, shu jumladan davlat xususiy sherikchilik tamoyili asosida keng jalb etish kelajakda yangi quvvatlarni yaratishning birdan-bir yo'li hisoblanadi. Biz davlat xususiy sheriklik tamoyillari asosida uzoq muddatli shartnomalar bo'yicha investorlarni jalb qildik. Shu kungacha 19 ta shunday shartnoma imzolangan. 7 milliard AQSh dollaridan ortiq to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar kirib keladi. Jami quvvati 9 gigavatdan ortiq stantsiyalar 3-4 yilda ishga tushishi rejalashtirilgan. Bundan tashqari issiqlik elektr stantsiyalari aksionerlik jamiyati xorijiy kreditlar evaziga yana 2 ta stantsiyasida kengayish ishini amalga oshirmoqchi. 2030-yilga kelib O'zbekistonda elektr energiyasini ishlab chiqarish hozirgi 71 milliard kilovat soatdan 120 milliard kilovat soatga chiqishi kerak. Bunda agar aholi o'sishi 2030-yilga kelib 40 million odamni tashkil qilsa o'sib, demak bu jonboshiga 3000 kilovat soat degani yiliga. Hozirgi kunda dunyoda bunday ko'rsatkich jonboshiga mamlakatlar orasida 2400 kilovatni tashkil qilyapti yiliga. Demak, dunyo o'rtacha raqami ham o'sib boradi. Biz ham bu yerdan uni yetib olishga harakat qilamiz va 3000 da bizning rejamiz bo'yicha biz dunyodagi o'rtacha iste'molga tenglashamiz. Aytish joiz, so'nggi bir necha yilda O'zbekiston energetikasini eng yaxshi xalqaro tajriba asosida rivojlantirish, energetika sohasi bozor munosabatlari sharoitida ishlashga o'tishni ta'minlash borasida qator o'zgarishlar amalga oshirilmoqda. Bularning barchasi o'sib borayotgan iste'mol talablariga javob berib, hozirgi va keyingi davrda mamlakat energiya xavfsizligini ta'minlash uchun imkon yaratishi shubhasiz. Poytaxtimizda O'zbekiston qahramoni, xalq shoiri Erkin Vohidov hayoti va ijodiga bag'ishlangan xotira kechasi bo'lib o'tdi. Kecha adabiy press-tur, anjuman va yana bir qancha badiiy tadbirlarni o'z ichiga oldi. Dastlab yozuvchilar uyushmasi jamoasi, yozuvchilar, shoirlar, adabiyotshunos olimlar, adibning oila a'zolari, Erkin Vohidov nomidagi ijod maktabi o'qituvchi va o'quvchilari, she'riyat muxlislari hamda ommaviy axborot vositalari xodimlari Chig'atoy qabristonida bo'lib shoir qabrini ziyorat qilishdi. Shundan so'ng adabiy press-tur qatnashchilari Toshkentning Huvaydo mahallasida bo'lib, Erkin Vohidov 1966-2016 yillarda yashab ijod qilgan xonadonini ko'zdan kechirdilar. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad yoshlarimizni Erkin Vohidovga munosib avlod bo'lishi. Erkin Vohidov haqida gap ketganda, ulardan keyingi avlod ularni ijodi, ularni ilmi bilan qalam tebratib, bugungi kunda jamiyatga foydasi tegyapti. Ustozlar, mana shu ijod maktabida o'qiyotgan o'quvchilarimiz ishtirokida tadbirlar belgilaganmiz.
2016 yıl 28 dekabr kuni O'zbekiston qahramoni, O'zbekiston xalq shoiri Erkin Vohidov tavalludining 80 yilligi munosabati bilan ushbu taborug xonadonga yodgorlik lavhasi o'rnatilgan edi. Mehmonlar, ayniqsa Erkin Vohidov nomidagi ijod maktabining faol, a'lochi o'quvchilari u yerda shoirning yorqin ijodi va ibratli hayoti haqida qimmatli ma'lumotlarga ega bo'ldilar. Shoir foydalangan buyumlarni tomosha qildilar. Bir so'z bilan aytganda, adib nafasi va ruhini his etdilar. Ular da kızları bilen konuştuk, biz ular bilen sohbet kurduk. Hem de biz ular bilen ortamızda yakınlıydı, his kıldık. Heyecanla ben doğrusunu etsem. Aynısı Erkin Vohidovning farzandları, ular gibi birgen terbiyesi dediğim mükemmel bu, yani ota sıfatlı da. Çünkü biz öyleyimiz şairler, kubrak, şiir bilen, edebiyat bilen bölüp, öyle günç etbol bilenmedi bu öyleyimiz. Lekin farzandlarını görüp, Erkin Vohidov ham mükemmel tarzda ota ham şair sıfatlı. Bu yerlerini his kıldım iç-içimden. Bu xonadan nafasları kep duradı canımlar. Bana kırgan uzadı suratları, onu canımlar. Kulüp durgan suratlarını kop koyduğumuzda, kutu bize kırıp kegenimizde de öyle kulüp böyle canlarım, kivasılamı da ovazları hem iştirip duradı de. Bana mamı stolları oturup, adamla bir de joyda oturup icat kıma geldi her daim. Tabiat qo'ynini yaxshi ko'rardilar, hovlini, keng dalalarni yaxshi ko'rardilar. Uy ichida ham o'tirib ijod qilib o'tirgan hamma joylarni saqlab qolganmiz. Yozgan qo'l yozmalari, qalamlari, papkalari ishxonaga tutib borib keladigan hamma narsalarni biz juda ham qadrlab, e'zozlab saqlab qo'yganmiz. Keyingi manzil Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy Universiteti bo'ldi. Adabiy tur qatnashchilari oliy o'quv yurtida tashkil etilgan Erkin Vohidov muzeyini ko'zdan kechirishdi. O'quvchilarga Erkin Vohidovning o'quv yurti bilan bog'liq qiziqarli voqealarni shoirning farzandlari va mana shu dargohda tahsil berayotgan o'qituvchilar so'zlab berishdi. Shundan so'ng adabiy tur qatnashchilari adiblar xiyobonini sayohat qilishdi. Jarayonda Erkin Vohidov haykali poyiga gul qo'yildi. Adiblar xiyobonida ustozga bir ularni poyiga gul qo'yib, ularga ehtirom ko'rsatib, ularni ijodiga yuzlanib, yana bir bor Erkin Vohidovni shaxsiyatiga, Erkin Vohidovni ijodiga yuzlandik. Bu nima? Bu o'quvchilarimiz o'sha prezidentimiz ijod maktablari oldiga qo'ygan missiya. Bugun ijod maktabidan bitta Erkin Vohidov, bitta Abdulla Oripov, bitta Halima Xudoyberdiyevalar yetishib chiqsa, men uchun juda ham xursand bo'laman degan fikrlarga bir amaliy bir ifodasida bu desak adashmaymiz. Bir so'z bilan aytganda, adabiyot xalqning yuragi shiori ostida adiblar xiyobonida o'tkazilgan ma'naviy ma'rifiy adabiy badiiy tadbirlar doirasi tashkil etilgan adabiy prestur va anjuman xotira kechasi katta adabiyot bayramiga aylanib ketdi. Sakkizinchi may kuni boshlangan Toshkent opera festivali doirasidagi tadbirlar poytaxtimizning turli go'shalarida, madaniyat va istirohat bog'larida, aholi gavjum bo'ladigan maskanlarda, aeroport va vokzallarda tashkil etildi. Kuni kecha festivalning so'nggi tadbiri tantanali tusda o'tkazildi. Muxbirimizning navbatdagi lavhasi festival yakuni haqida. Xabaringiz bor, poytaxtimizda may oyida ko'pgina festivallar tashkil etildi. Navbatdagi festival esa Toshkent opera festivali 2022. Biz esa 8 maydan buyon davom etayotgan mazkur festivalning ayni damda yopilish marosimidamiz. Tantana tusini olgan tadbirda 500 nafar sozandani birlashtirgan katta orkestr jamoasining chiqishlari namoyish etildi. Jahonga mashhur kinolarning qahramonlari sahnada namoyon bo'lib, raqs va kuy qo'shiqlar ijro etildi. Kayfiyatlaringiz qanday? A'lo darajada. Opera festivaliga doimiy o'zi qatnashib turasizmi? Ha, doimiy ravishda qatnashib turaman. Agar shu yerda pianino bo'lsa, jonim bilan chalib berardim, chunki pianinochiman. Necha yildan beri pianino bilan shug'ullanasiz? 10 yildan oshdi, bolaligimdan beri shug'ullanaman. Italiya, Rossiyada bo'lib o'tgan xalqaro ko'rik tanlovlarda qatnashib kelganmiz va hozirgi kunda O'zbekiston davlat konservatoriyasida dars beraman. Yigirma bir kun davom etgan opera festivali poytaxtimizda joylashgan turli gavjum nuqtalarda, xususan ko'ngilochar bog'lar va xiyobonlarda, kafe va restoranlarda aholi vakillarining maroqli hordiq chiqarishlari va bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishlari uchun tashkil etildi.
Dasturimiz davom etadi. Yana sanoqli kunlardan so'ng 1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kunini nishonlaymiz. Shu munosabat bilan madaniyat va istirohat bog'larida, hayvonot bog'lari, teatr va muzeylarda bolajonlar uchun turli festivallar, bayram tadbirlari tashkil etilmoqda. Jumladan Toshkent shahar yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari ertamiz egalari bo'lgan bolajonlarni o'ziga xos tarzda xursand qilishdi. 1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuni. Bu kun butun dunyoda bayram sifatida nishonlanadi. Har yili Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasining barcha sohaviy xizmatlar tomonidan bolajonlarga bayram kayfiyati ulashilib, turli xil tadbirlar o'tkaziladi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi va Adolat sotsial-demokratik partiyasi bilan hamkorlikda Olmazor tumanida joylashgan 106-chi ixtisoslashtirilgan maktab-internati o'quvchilari uchun bayram tadbiri o'tkazildi. Dastlabki manzil yo'l patrul xizmati inspektorlarining kuzatuvi ostida Yashnobod tumanidagi Alimkent ko'chasida joylashgan 3 avlod bog'idagi bolalar maydonchasi bo'ldi. Yozgi ta'til oldidan soha xodimlari bolalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i va yo'l patrul inspektorlari tomonidan bolajonlarga yo'l elementlari haqida batafsil tushunchalar berishdi. Shu joyda piyodalar uchun svetofor qo'yilgan. Shu joyda agar piyodalar uchun yashil svetofor yonadigan bo'lsa, shundagina harakatlanish mumkin. Agar qizil chiroq yonadigan bo'lsa, unda harakatlanish mumkin emas. Ko'zlari yonib turgan bolajonlar maydonchadagi har bir jarayonni diqqat bilan kuzatishdi. Bizning keyingi manzil poytaxtimizning Shayxontohur tumanida joylashgan Anhor lokomotiv bog'i bo'ldi. Bolajonlar turli xil arg'imchoqlarda dam olishdi. Shu kuni ularda xursandchilikning cheki yo'q edi. Yo'l harakat xavfsizligi xizmati xodimlari ularga quvonchli damlarni ulash maqsadida bayram dasturxoniga olib borishdi. Shirin taomlar bilan muzqaymoqlar ulashildi. Bu kabi tadbirlar joylarda davom etmoqda. Ta'lim muassasalarida 2021-2022 o'quv yili ham yakunlandi. Odatda yoshlarni, xususan maktab o'quvchilarining yozgi ta'tilini maroqli o'tkazishlarini ta'minlash maqsadida ta'lim muassasalarida yozgi lagerlar tashkil etiladi. Yangi hayot tumanidagi 332-chi sonli umumta'lim maktabida bo'lib o'tgan matbuot anjumanida bu borada tumanda rejalashtirilayotgan ishlar haqida ma'lumot berildi. Barchamizga yaxshi ma'lum, o'quvchi yoshlarning bo'sh vaqtlarini maroqli hamda mazmunli o'tkazish, xususan milliy qadriyatlarimiz hamda urf-odatlarimizni qamrab olgan holda turli mashg'ulotlarga jalb etish ta'lim sifatiga so'zsiz ijobiy ta'sir etadi. Tashkil etilgan matbuot anjumanida ma'lum qilinishicha, Yangi hayot tumanidagi mavjud 16 ta umumta'lim maktablaridan yozgi oromgohlar uchun jami 2250 nafar maktab o'quvchilari qamrab olingan. Har bir oromgohning davomiyligi 12 kundan iborat bo'lib, bir kunda 90 nafardan ortiq o'quvchilar tashkil etilgan mashg'ulot va to'garaklarga kelib, bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish imkoniyatiga ega. Bundan tashqari, yozgi oromgohlar hamda sog'lomlashtirish maydonchalari tashkil etiladigan barcha umumta'lim maktablarida reja jadval ishlab chiqilgan bo'lib, unga ko'ra bolalarni kutib olish, ertalabki badan tarbiya o'tkazish, nonushta, tushlik tashkil etish, san'at va sport to'garaklariga yo'naltirish, madaniy hordiq chiqarish hamda kitoblar mutolaasi kabi yo'nalishlar qamrab olingan. Endi biz faqat to'garak haqida gapirsak noto'g'ri bo'ladi. Lager faoliyatida ertalab 8 dan boshlanganda tongga badan tarbiyadan boshlasak, undan keyin har bir bolaning minutlari, har bir daqiqasi rejalashtirilgan bo'ladi. Har kunga o'zini rejalari bor. Misol uchun bolani bir kun to'garak bilan mashg'ul bo'lsa, bir kun undan keyin qanaqadir fan bilan mashg'ul bo'ladi, sport bilan, keyin madaniyat bilan, undan tashqari ko'kilni teatrlarimiz bo'ladi, kinofilmlar bo'ladi. Undan tashqari sport maydonimiz bor, futbol stadionimiz, voleybol, basketbol hamda tennisni kortlarimiz bor. Ushbu maydonlarda bolalar sport bilan shug'ullanishadi, lager jarayonida. Matbuot anjumanidan so'ng mutasaddilar 332 umumta'lim maktabi qoshida tashkil etilgan hamda bolalarni kutib olishga shay holatga keltirilgan yozgi oromgoh bilan yaqindan tanishdi. Dars o'tish jarayoni asosan maktab paytida o'qish bilan bog'liq bo'lgan bo'lsa, hozir esa oromgohda bolalar asosan o'yin, suhbat, to'garaklarga har xil jalb qilish bilan
olib boriladi. Bolalarimiz to'garaklarda dam olish uchun kelishadi. Oromgohimiz iyul oyini oxirigacha, ya'ni 2 oy davomida davom etadi. Yana bir gap, mazkur yozgi oromgohlarga tumandagi 419 nafar kam ta'minlangan hamda 123 nafar ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarning farzandlari ham qamrab olingan. Eslatib o'tamiz, umumta'lim maktablari qoshida tashkil etilgan yozgi oromgohlar 1-iyun sanasidan boshlab o'z faoliyatini boshlaydi. Sog'lom turmush tarzini keng targ'ib qilish maqsadida Ichki ishlar vazirligi va O'zbekiston triatlon federatsiyasi hamkorligida vazirlikning tarkibiy tuzilmalari va Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari o'rtasida sog'lom avlod uchun 3 kilometr masofaga yugurish marafoni o'tkazildi. Sağlam tanda sağlam akıl deyişadi dona xalqimiz. Marafonda ichki ishlar organlari xodimlari, oila a'zolari va yugurish havaskarlaridan iborat 1780 nafar ishtirokchi g'oliblik uchun kurash olib borishdi. So'zga chiqqanlar ishtirokchilarga sağlam turmush tarzini tatbiq etilishda qatnashayotgani uchun minnatdorchilik bildirib, barchaga omad tilashdi. Musobaqa ishtirokchilariga Huma Arena muz saroyi yonidan start berilib, Afrosiyob, Sharof Rashidov hamda Islom Karim ko'chalari bo'ylab aylanma yo'l bilan yana Huma Arena muz saroyidagi finishga yetib keldilar. Mazkur marafonni o'tkazish orqali biz aholi orasidagi ommaviy sportni yanada rivojlantirish, ularni o'zini sog'lig'ini yanada mustahkamlashga, sog'lom turmush tarzini kechirishga yana bir bor ularni yo'naltirish, da'vat etish asosiy maqsad qilindi. Qizg'in davom etgan musobaqa natijalariga ko'ra, ayollar o'rtasida barcha o'rinlar Ichki ishlar vazirligi akademiyasi kursantlariga nasib qildi. Jumladan, 1-chi o'rinni Nafosa Sobirova, 2-chi o'rinni Zilola Toshbulatova, 3-chi o'rinni Malika O'rmonovalar qo'lga kiritgan bo'lsa, erkaklar o'rtasida 1-chi o'rinni vazirlik qorovul qo'shinlari qo'mondonligi xodimi Zikrulloh Mamatqulov, 2-chi o'rinni Ichki ishlar vazirligi akademiyasi kursanti Akmal Salayev, 3-chi o'rinni xalqaro aeroportlarda xavfsizlikni ta'minlash qo'shinlari qo'mondonligi xodimi Timur Abdurayev ular qo'lga kiritib, musobaqaning maxsus sovg'alari bilan taqdirlandilar. Musobaqada 2-chi o'rinni qo'lga kiritdim. Bugungi musobaqani tashkillashtirgan tashkilotchilarga hamda homiylarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Albatta, bunday musobaqalar ichki ishlar xodimlari uchun juda kerakli va ular uchun qo'yiladigan asosiy talablardan biri hisoblanadi. Bugungi musobaqa o'ziga yarasha qiyinchiliklar bilan o'tdi hamda juda ko'p ishtirokchilar qatnashdi. Shular orasida o'zim o'rin olganimdan juda ham mamnunman. Ta'kidlar joizki, jismoniy va ma'naviy sog'lomlikning asosi bo'lgan bu kabi tadbirlar aholi orasida sog'lom turmush tarzini keng targ'ib qilishga qaratilganligi bilan ahamiyatlidir. Mahallalarda sportning futbol turini rivojlantirish, yoshlar orasida jismoniy tarbiya va sportni targ'ib qilish maqsadida mini-futbol va futbol bo'yicha Davlat xavfsizlik xizmati kubogi musobaqalari o'tkazilmoqda. Musobaqalarning Sergeli tumani bosqichi yakunlandi. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Futbol va mini futbol bo'yicha Davlat xavfsizlik xizmati raisi kubogi uchun davom etayotgan musobaqalarning mahalla va tuman bosqichida Toshkent shahridagi yuzlab mahallalarning yoshlari sport orqali birlashdi. Musobaqa ular o'rtasida do'stlik, hamjihatlik tuyg'ularini mustahkamlabgina qolmay, sport turi ommaviyligini yanada oshirishda muhim ahamiyat kasb etdi. Turnirda Sergeli tumanidagi 46 ta mahalla fuqarolar yig'ini jamoalari g'oliblik uchun kurashishdi. Barcha uchrashuvlarni muvaffaqiyatli yakunlagan quruvchi hamda madadkor mahalla yoshlari finalga qadar yetib kelishdi. Qiziqarli o'tgan uchrashuvda 2-0 hisobi bilan quruvchi mahallasi futbol jamoasi g'alabaga erishdi. Yaxshi o'yin bo'ldi. 2 ta golga mualliflik qildim. Bu gol. O'yin yutug'imiz barchaniki. Bitta malik emas, hamma harakat qildi. Agar ular bo'lmaganda men gol urmasdim. 2-0 hisobida yutdik. Barchani tabriklayman. Shu tariqa 18-30 yoshli mahalla yoshlarini birlashtirgan turnirning Sergeli tumani bosqichi yakunlandi. G'oliblarni taqdirlash marosimi konsert dasturlariga ulanib ketdi. Siz poytaxt informatsion dasturini tomosha qildingiz. Dasturlarimizni ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Yaxshi xabarlar doimo hamrohingiz bo'lsin. Yana ko'rishguncha.